Assalamu alaikum. Ben Cahangir Muhammed. Demek sohbetlerimiz devam ettiriyoruz. Bugün ham siz savollaringiz asosida gaplashamiz. Demek şu savollaringizni o'qiyman ve shunga qarab fikrlar, munosabatlar bildiramiz. Agar bazı savollarga javob bera olmasam, misol uchun ma'zur tutasiz, çünkü hamma savolda ham javobini bilolmasligim mumkin. Lekin gap bu yerda o'sha javobni bilishda emas, gap munosabatda, o'sha masalaga mening shaxsiy munosabatimda. Xo'p. Davron Qodirov. Assalomu alaykum Jahongir aka, men yaqinda Daryo o'zini o'qiyotgan edim, ko'zim sobiq SSRning eng qimmat hujumchilari degan maqolaga ko'zim tushdi. G'alati fikrga kelyapti. Nimaga aynan shunga shu kunga kelib bu maqola chiqdi? Daryoga tazyiq o'tkazilganmi yoki shu maqolani qo'yasan deb yoki bu qanaqadir signalmi? Nima deb o'ylaysiz? Asosiy yangilik saytning shunaqa xabar tarqatishi. Ya endi buni bunaqangi tasodiflar ham ko'p bo'ladi. Qolaversa, SSSR baribir bizning o'sha o'tmishimiz, tariximiz, o'sha paytdagi o'yinchilar, futbolchilar hammasi baribir har zamon qiziq. Ammo lekin bu yerda SSR tiklaymiz degan bir maqola qo'yilganda unda boshqacha tushunish mumkin edi. Menimcha bundan bir muhim bir narsadan signal emas bu deb o'ylayman. Xo'p. Rustam Mamadiyev. Siz odamlarni Rossiyadan qaytib kelsin deysiz. Boshqalar esa kelmanglar deydi. Rizq Xudodan deyishadi. Biz o'rta yo'lda qoldik. Nimaga bunday qilyapsizlar? Biz bunday qilayotganimiz yo'q. Bizdan so'rashganda shaxsiy fikrimizni aytdik. İstasangiz qoling, istasangiz keting dedik. Lekin endi mana rizq Xudodan, Allohdan deyishibdi. Xo'p. To'g'ri. Allohdan, to'g'rimi? Shunga ishonasiz. Shunday bo'lsa farqi nima sizga? O'zbekistonga borsangiz ham shu rizqingizni beradimi? Rossiyada o'tirsangiz beraveradimi shu rizqingizni? Sizga aytganman, Rossiyada o'tirsang shu rizqni beraman, O'zbekistonga borsang bermayman degan. Ko'rdingizmi? O'sha bu masalalarda ham o'zingiz o'ylab qaror olishingiz kerak. Xuddi masalan, uylanganda qanday sevasiz, yaxshi ko'rasiz, hamma tomonlardan surishtirasiz, boshqa qilasiz, kim uylanasiz? U odam ham maslahati, boshqa odam ham maslahati, ota-onangiz ham maslahati emas, baribir o'zingiz qaror berasiz. Bu yerda ham o'zingiz qaror berishingiz kerak. Lekin endi o'sha sizga aytayotganlar Rossiyada o'tiravering, rizqni beradi Alloh deyotganlar sizni kelishingizni demak istashmayapti. Siz kelsangiz balki ular nonim yarimta bo'lib qoladi degan fikrda. Vaholanki siz kel, sizni chaqirish kerak ular. Vatan. Vatanda o'tirsangiz Alloh rizqingizni o'sha yerda bersa yaxshi emasmi? Oilangiz, bolalaringiz bilan birga ular ham otaning borligini his qilish kerak. Umr yo'ldoshingiz erini borligini his qilish kerak. Otangiz, onangiz, hamsayalar, qo'shnilar, boshqalar hammasi ko'rasizmi siz ayrı joyda yuribsiz. Yana kelajagingiz nima bo'ladi bilmaysiz. Ha, xo'p, endi O'zbekistonga qaytib kelsa ular ishsizlik bo'ladi, u bu deganlar ham bor. Lekin aslini bunday olsangiz O'zbekistonda ishsizlik yo'q. Haligi katta mafiya egallab olgan. Hamma pullarda qarang, har kun har kun istaganini ushlang, cho'ntagidan 50 ming pul chiqadi. Qo'lga tushyapti, yo'q deganda shuncha. Oddiy bir yerda fermer olaman desam qancha dollar so'raydi. Hozirgi masalan shu xalqaro tashkilotlarning, endi shu masala bilan qiziqadigan xalqaro tashkilotlarning informatsiyasiga ko'ra O'zbekistonda ichida 50 ming dollar aylanib yuribdi. 50 ming dollar, ko'ryapsizmi? Hali ro'yxatdan o'tmagan qora. Shunday yuribdi. 50 ming dollar, to'g'rimi? Ana endi qarz oldik, bu ham qarib 50 ming dollar. 42 kechirasiz, men 1000 deyman, milliard. Milliard bilan 1000 da adashib ketyapman-da, shunda meni ma'zur tutasizlar kecha. Nima deyam, Rossiyada
Rossiyanın ölgen askerlerini 16 milyon divarım ben, 16 min idi. Dikin bunu da hesablasayız 16 milyondan doğru çıkardı. Çünkü Putin kegeniden bir an, Putin'nin emri bilen öldürülgenler 16 milyon yetip kaladı. Keçek de, lakin ben şu Ukrayna'da ölgenler 16 min Rus askerleri hakkında yapırgan idim. Hazırım karayın 1000 divarım, 50 min divarım Uzbekistan işte eğlense. 50 milyon dolar. Şöyle ne bakılıp hani görüyorsun telefonlara çok böyle geldi. 50 milyon olmaz mı? 50 milyar. 50 milyar dolar. Yani Rusya'nın üzerinden 8 milyar geldi ki. Yani 1000 milyon da unutaylık. Milyar. 50 milyar Uzbekistan'ın içinde aylarını verirken dolar. 42 milyar karz aldık. Doğru mu? Yılıga bir neçe milyarga tilla satılıyordu. Bunlar ne var ya? Siz de bütün topadigan pulingiz hammasi 10 milyar. Bütün çetteklerde topadigan pul 10 milyar. Demek boyaga görüyorsun neçe marta ko'p. Siz uyda oturursanız şimdi berib tursam bu pulni o'zi yetib ortadi. Lekin siz uyda o'tirmaysiz, ishlaysiz, mehnat qilasiz. Mehnatingizga yarasha haq berish kerak, ish berish kerak. Shuning uchun ular qo'rqqani siz borasiz, talab qilasiz. Mana shundan qo'rqadi. Talab qilmasin ham, kelmasin ham deb qo'rqishadi. Ana shuning uchun ham sizga shunday gaplarni aytishadi Rustambek. Xo'p. Yana bitta savol. Rahim Jumayev. Domla dollar sinadı mı? Ko'pgina faollar ve imamlar ham şuna aytishmoqda. Pulingizni rublda saqlang deyishmoqda. Endi bu imamlar deganicha qiziq bo'lib ketdi. Nima imamlar sizga iqtisodni biladimi? Kelgusida dollar nima bo'ladi? Rubl nima bo'ladi? Uni biladimi? Bilimi bormiş sohada, ilmi bormiş sohada. Yo'q, albatta uni hiç qachon bila olmaydi. Endi eng qizig'i kecha bir nima o'qidim men hozir o'zim shunday gapirib bersam sizga bu yana Amerikan tomonini olyapti, dollar tomonini olyapti, Amerikan odami deydiganlar chiqib qoladi. Men qarang, kecha bir maqola o'qigandim. Hozir sizga to'g'ri beraman ruslarni o'zidan. Ya'ni nimadan adashmasam Lenta.ru edi. Hozir sizga shuni topaman. Ha, mana. Mana qarang. Kecha chiqqan. Shu nimani o'zida Lenta.ru degan sayt ruslarniki. Ya'ni amerikanikini qo'yavering, o'rtadagini ham qo'yavering, ruslarni o'zi. Mana Finansist nazval usloviya dlya kraxa dollara deyapti. Ya'ni Finansist dollarni yiqilishini sabablarini, ya'ni shart-sharoitda qaysi sharoitda yiqiladi, shuni aytdi degan maqola. Buni shunday ochib o'zingiz ham o'qisangiz bo'ladi. Xullas katta maqola, u yerda bir Maslov degan ruslarni iqtisodchisi o'sha aytayaptiki, deyapti, endi men buni hammasini o'qib bersam, Lenta.ru'da kecha chiqqan, ko'ringlar. Demak, kecha bo'lsa 27 mart kuni chiqqan maqola. Sarohasini o'qib berdim. Aytayaptiki, bu dunyoning, deyapti, asosiy qismi ekonomikasi dollar yurituvchilarda. Ya'ni 27% ekonomikani, dunyo ekonomikasining 27% Amerikaning qo'lida. Qolgan yana 30% deylik Yevropada. 60% bo'lyapti, to'g'rimi? U shuni aytayapti, 60%dan ziyod deyapti u. 60%dan ziyod bevosita dollarni ishlatadigan mamlakatlar. Qoldi 40%. Ana endi 40%dan qolganlarning 40% deyapti, yana 20% shu 60% ga xayrixoh bo'lgan va shular bilan ishini qiladigan mamlakatlar: Yaponiya, deylik, Koreya, Janubiy Koreya, shunga o'xshagan mamlakatlar, bir qancha mamlakatlar. Ana bo'ldi 80%. Xo'p, qarshilar
20% atrofida bo'lishi mumkin. U ham bilmaymiz. Ya'ni Xitoy bilan Rossiya qarshi bo'lishi mumkin. Degan Hindiston bo'ladimi yo'qmi uni ham bilmaymiz deyapti. Shunday ekan ular keyin Rossiya Xitoyning puliga ishonmaydi. Xitoy chunki Xitoyning rejimiga ishonmaydi. U yerda qanday bo'ladi ertaga? Ya'ni Xitoyning pulini qabul qilmaydi. Xitoy hech qachon rublni qabul qilmaydi. Mana shunday holatda deyapti, yaqin 100 yilda ham hali sinmaydi bu. Deb aytayapti, Rustu o'zi aytayapti. Ya'ni hatto kriptovalyutaga o'tgan taqdirda ham bu ularning qo'lida bo'ladi. Ya'ni bozorda asosan kimlar hukmron bo'lsa, shularning puli yuradi. Demek ki dollar deyapti hali yakın orada sinmaydi. Rubl sinishi mumkin. Rubl singani rubl ham yo'q bo'lib ketdi degani emas. Masalan deylik o'sha boshlanishida bir ko'tarildi, keyin yana shunday 100 dollar 1 dollaringiz 100 so'm atrofida shunaqa bo'lsa kerak. Endi tushib boraveradi. Shunday ekan, shu mullangizga ishonsangiz, cho'ntagida saqlab o'tiravering. Nima bo'ldi? Sizni ertaga shu mulla qorningiz to'yg'izadi. Bir duo qilib beradi, jannatga ketyapsiz. Shu bilan bola chaqangiz ham qorni to'q emas, to'q. Buni yana to'ppa to'g'ri ham oladiganlar bor. Men ko'pincha kinoya bilan gapiraman. Shuning uchun ham bu masalalarda har tomondan informatsiya oling. Shu rus matbuotini o'zi qarang. Rus matbuotini o'zi yozyaptiki, dollar sinmaydi. Dollarni hatto o'zini ichidan chiqqanlar sindira olmadi. Sizda biz yevroni dunyoga kelish paytida o'sha paytda Fransiya, Germaniya Amerikadan noroziroq edi. Bular ya'ni Amerika bilan kelishmayapti. Shuning uchun o'zimizni valyutani ishga solamiz va ularning fikri zikri o'sha paytda dollarga muqobil bo'ladigan valyutani yaratish edi. Lekin ko'rdingiz, dollarni sindira olmadi yevro ham. Shuning uchun dollarda saqlaysizmi, rublda saqlaysizmi, bu sizning qaroringiz. Shaxsan men bo'lganimda dollarda saqlar edim, chunki dollarni istagan paytda, istagan dunyoda, istagan joyda ishlatasiz. Hamma joyda yana o'sha qadri oshib boraveradi. Bugungacha hech qaysi hali dollarni yakson bo'lib ketgan holati bo'lgan emas. Xo'sh. Yana bitta savol. Bu ismlari Alisher Abdujalilov ekan. Assalomu alaykum Jahongir tog'a, bu savol emas, meni fikrim debdilar. Axob fikringiz bo'lsa ham o'qib beraman. Bizda 9-may kuni g'alaba deb nishonlaydi. Aslida esa xotira va qadrlash kuni-ku. Bizda bolshevik lentasini ko'kragiga taqib, sovet bayrog'ini ko'tarib nishonlaydi. Mirziyoyev Moskvaga uchib bormasdan shu kuni hammani qo'lini duoga ochishga chaqirib, qabriston tozaligiga o'zi boshchilik qilsa yaxshi bo'lardi debdilar. O'zbekistonda endi o'sha xotira va qadrlash kuni shunday o'tkazish kerak. Chunki mana ko'rdingiz, endi o'sha g'alaba ham qanday kelganini ko'rayapmiz hozirgi Ukraina sharoitida. Endi ruslar demak katta e'tibor qilyapti bunga. Ruslarni o'zi ham bilgan, o'z armiyasi ko'p narsaga qodir emasligini, kuchli emasligini. Ya'ni o'sha paytda ham 2-chi jahon urushida demak O'rta Osiyo, Kavkaz, Ukraina, mana shu yerdagilarning hammasining kuchi, qudrati bo'lib, ya'ni dunyoning ham yordami bo'lib turib g'alaba qilingan. Rossiyani 2-chi jahon urushidagi g'alabasi juda kichkina ekan. Nihoyatda ozgina ulushi. Ko'rdik nimaga qodirligini. Demak, boshqalar shunchidan ham ko'p odam o'lgan. Bularni quroli ham ishlamay qolavergan, otilmay ham qolavergan. Haligi hazil qilishardi, o'zbekni qo'liga taxtacha berib qo'ysa ham nemisni bor o'ldirib keladi deb. Mana shunaqa bo'lgan. Taxtacha berib qo'ymasa ham har holda cho'pdan miltiqni yasab osib yuringlar degan payt bo'lgan urushda. Shunaqa bo'lgan. Mana tilda ishlaganlarga hammasiga go'yoki quroli bor deb ko'rinsin deb shunaqa qilishgan. Lekin qatran 9-maydi mana shunday xotira kuni deb nishonlash kerak.
Xo'p, Valisher Mamatilayev. Assalomu alaykum Jahongir aka, bu savolimni albatta o'qib javob berishingizni iltimos qilardim debdilar. Birinchi, O'zbekiston Respublikasining mustaqilligiga yagona imzo qo'ygan odamsiz. Men yagona imzo qo'yganim yo'q. Bu parlament uni 1990-yilda parlament haligi e'lon qilgan deklaratsiyani, shu deklaratsiyaning mualliflaridan biriman. Ammo keyin buni qo'l qo'ygan, o'sha Karimov qo'l qo'ygan qarorga. Ammo o'sha paytdagi mustaqillikni tarafdorlaridan, mustaqillik uchun kurashganlardan birisiz desangiz to'g'ri bo'ladi. Xo'p, agar sizga tepada o'tirgan rusparas amaldorlar kelib maslahat berib, biz bilan birga ishlang deb taklif bersa, nima deysiz? Haligi Ukrainada kemalar kelib turib zapravka qiladigan joyda bittasi aytdi-ku bir gapni. Ha, hamma eshitdi, pashol dedi. O'sha gapni aytamizda. 2 70 yil itak debdilar, xor bo'lib qora non va zog'ora non yedik. Nahotki shuni amaldorlar eslolmasa, yana va yana Rossiya tomon ko'z tikishsa. Haqiqatan ba'zilar Rossiya Sovet davrida juda ham zo'r unday-bunday edi dedi. Lekin o'sha paytda mana to'g'ri aytayaptilar. Mana men ham eslayman, bolaligimda biz zog'ora non yerdik. Zog'ora non bu makkajo'xorini unidan qilinardi. Men o'zim bola edim, shu 7-8 yoshlarda edimda rahmatli buvim kichkina bir qopga o'sha makkajo'xorini donasini solib berardilar, yelkamda olib borardim. Sharif tegirmonchi degan tegirmonni bor edi. Shu odamga olib borardim. Bu odam makkajo'xorini olardi-da, keyin o'zi oldindan boshqasini qilib qo'ygan bo'lar ekan, shundan o'lchab solib berardi. U tegirmondan bir qanchasini chiqarsa kerak-da, buni konvert qilsa kerak, olib kelardim. Ana shundan zog'ora non pishirilardi. Sarib-sarig'i bo'lardi. Juda bir shirin, ajoyib non bo'lardi. Lekin endi u qiyinchilikni nimasi emas, ammo lekin o'sha paytda baribir ham jannat bo'lmaganda. Bugungi O'zbekiston jannat endi. Xo'p. 3-chi savol beryaptilar. Men xohlayman, turkiy davlatlar bir bo'lsa, o'z armiyasi va iqtisodini bir-biriga bog'lasa, sizning fikringiz qanday? Ana shunday savollarda xafa bo'lib ketaman, chunki demak, meni oldindan eshitmagan. Men shuncha yillardan buyon mana shu yerda gapiraman. Minglab videolarim bor. Shularni yarmidan ko'pi shu masalalarda demak eshitmaganda do'stlarimiz. Shuning uchun sal bunday ali qidirib, ba'zan eshitib ko'ringlar. Doim biz mana shu turk davlatlari, turkiy debsiz, turk davlatlari deyman men. Turk davlatlari bir bo'lsin degan g'oyadamiz. Lekin buni ham hozir ba'zilar haqorat qilyapti, turonchilar, turkistonchilar, bular falon unday munday deb. Endi qarang, o'sha jadidlar paytida ham jadidlarni dinni niqob qilib olgan dinchilar, ular qadimchilar deyishgan, shular juda ham ko'p hali yo'llarini to'sishgan. Bugun ham endi shunday ayrim dinchilar chiqib olib turib, turonchilarni, dinchilar, turkistonchilarni bular falon falon deyapti. Unday emas, bu Turkiston bizni bobo yurtimiz, Turon bu bizni bobo yurtimiz. O'z yurtimizni eski holda o'sha nomida tiklanishini istayotgan odam bu haqiqatdan yuragi bor, vijdoni bor, iymoni bor odam. Shuning uchun ularga bir nima qilmaslik kerak. Ular shuni istayapti, ular shu orzusi. Mana shu butun bir xalqimiz, hammasi turk xalqi bir bo'lib yashasin. Bu degan bitta davlat bo'lsin degani emas. Ya'ni bitta uyda emas, har bir odamning o'zining uyi bor. Xuddi shunday o'zining mamlakati, joyi bor, ammo lekin juda ko'p masalalarda bizning birligimiz bor. Tilimizda birligimiz bor. Dinimizda birligimiz bor. Madaniyatimizda birligimiz bor. Mana shulardan kelib chiqib, o'zimizni o'zimiz himoya qiladigan, o'zimizni o'zimiz ta'minlaydigan bir katta birlikka muhtojmiz. Muhtoj.
Şunun için hem bunu elbette arzu kılamız, bunun için kureşemiz ve bu bunge cidem yakın kaldı neticege. Hap 4. savalingiz. Rusya oligarhları orkalı Uzbekistan'da bir nişte amaldorlar ham Uzbekistan'dan taşkarige pul ve boylikler koygen iken ular ham sanksiyaga tushibdi. Şu rasmı sizni xabaringiz bor mu? Agar bo'lsa fikringiz. Ya endi oldindan hamma bilar edi. Mana Baltiq bo'yida boshqa yerlarda O'zbekistonni katta-katta amaldorlari, huquq tartibot idoralarining tepasida o'tirganlar, O'zbekistonni turli tuman iqtisodni boshqarganlar, mana shularda hammasini uylari o'sha yerda edi, villalari o'sha yerda. Keyin bolalarini chet ellarga yuborib, o'sha yerlardan olishgan. Amerikadan olganlarni ham bilamiz, ba'zi senatorlardan olganlarni ham bilamiz bu yerda. Ammo ana endi ular deylik Amerikada boshqada bo'lsa hozir sotib qutulishlari mumkin. Boshqa joylarda Rossiya orqali bo'lgan bo'lsa, albatta muammoga uchraydilar. Uchradilar ham. Hozir ahvollari ancha chatoq bo'lishi kerak. Uxlamasdan chiqyaptilar boyagi nima bo'ladi endi? Endi lekin endi bilmayman ular uxlamasdan chiqyapti deymizmi, mazza qilib uxlaveradi. Havodan kelgan havoga ketdi deydi-da. Chunki mehnat qilib topmaganda uni. Pachka-pachka kelavergan. Mana shunaqa. Shuning uchun ham pachka-pachka bermaslik kerak ularga. Bermasdan haqqingizni talab qiling. Ularga berdingizmi bir ishni bitirish uchun ikki marta gunoh qilyapsiz. Birinchisi pora berib gunoh qilyapsiz. Ikkinchisi shu mamlakatingizni boyligi chet elga ketyapti, uni ham gunohsizga tushadi. Chunki ana u tashvishni hech nimani his qilgan yo'q, ishlagan yo'q, shunday topdi, berib yuboryapti, yoqqa ketyapti, yana u yoqdan yoqqa ketyapti. Ana shuning uchun bugun shunday qilish kerak. Umuman biror narsaga pora bermaslik kerak. Talab qilish kerak. Talab qilib, yozib, chizib, boshqa qilib olish kerak. Mana shu pora bermaslikka o'tilsa, o'z O'zbekiston allaqachon katta yo'lga chiqib oladi. Xo'p, 5-inchisi. Sizdan iltimos, bizni ba'zi bir ongsiz rus parastlarimizga tushuntirsangiz. 1863-yil, 1900-yillarda ruslar sizni do'stingizmi, do'stingizmiz deb o'zlari meni Turkistonimga bostirib kirib kelganini, agar bilsangiz ayting shu odamlarga debdilar. Endi bu gapni ham juda ko'p aytamiz. Takror-takror aytganmiz. Qancha ular qirg'in barotlar qilganligini mana shu shaharlarimizda nafaqat odamlarni hatto binolarni vayron qilganligini mana bugun qarang hali videolarda Mariupolni Mariupol shahrini shunday qop qora qilib qo'yibdi-da binolarni odamlar endi hamma odamlarni otgan son sanoqsiz endi hali sanog'i yo'q lekin binolarni ham xuddi shunday bizda ham xuddi shunday qilingan. Odamlarni aylantirib, dorlarga osgan. Kallasini kesib, kallasini o'zini osib qo'yib, qishloqlarda aylantirgan. Suratlari qolgan, suratlari bor. Turibdi suratlari. Undan keyin shaharlarda Buxoroni ilma teshik qilib yuborgan. Samarqandda, Registonda, Registon maydonida bir necha ming kishini to'plab turib, o'sha yerda hammasini o'limga hukm qilgan. Yani bazılar aytadi, ha, o'tmuş uchun nimami o'tib ketdi-da deydi. Yo'q. Yana takrorlanishi mumkin. Tarix takarrudan iborat. Shuning uchun ehtiyot nimani qilish kerak? Ehtiyotni qilish kerak. Xo'p, mana shamma savollaringizni o'qidik. Endi keyingi savol Yoqub Abdulazizov. Assalomu alaykum, men Namangan shahridanman. Ismim Bahodir, 24 yoshdaman. Jahongir bobo, sog'lik, salomatliklaringiz yaxshimi? Falon falon, katta xat ekan. Har doim sihat salomatlikda bo'ling, rahmat. Diktatorning vorislari degan yoyiningizda Makiavellining hukmdor kitobini aytgandingiz. Shu kitobni o'qib chiqdim va menda ko'p o'qishga moyillik paydo bo'ldi. Shuning uchun menga siyosiy tamal qanday kitoblarni tavsiya qilasiz iltimos? Menga siyosiy kitoblardan Gmail orqali yuboring debdilar. Xo'p, mayli, bu menga shaxsiy ekan, yuboraman. Ammo lekin o'sha Sovet davrida ham juda ko'p
nima xorij adabiyoti tarjima qilingan. İşte Jack Londonlar, Balzaklar, keyin bu deylik Anatol Franslar, Akauka Manlar, keyin mana Azizimde yozgan Mapasanlar, başka mana shunday nihoyatda ko'p kitoblar tarjima bo'lgan o'zbek tiliga. Adabiyot nuqtai nazardan o'qisangiz ularni ko'p narsa olasiz. Juda ko'p narsa olasiz. Ayniqsa Mapasanning hikoyalari juda zo'r o'qisangiz. Qodirov Ozodbek. Shu savolimga iloji bo'lsa, YouTube'da javob bersangiz, zora qozoqlar ko'rib fikrini o'zgartirsa. Savolda o'zi yo'q ekan. Savollari bo'lsa, mayli, nima qilardik? Demak, qozoqlar haqida biror bir fikr nima qilgan bo'lsa kerak. Mirjalol Xudoyqulov. Assalomu alaykum, Jangir tog'a, yaxshimisiz? O'zbekistonni ham armiyasi kuchli bo'lib, yadro quroli bo'lgan deydi. Balkim hozir vaziyat boshqacha bo'larmidi? Ya'ni Oq podshoni bolalari bizga bosim bera olmasdi. Yana albatta bu qurol-yarog'ga ham bog'liq, lekin ayni paytda shijoatga, jasoratga, so'zni aytishga, qo'rqmaslikka ham bog'liq. Bu faqat hali atom bombasi bor ekan, qurol-yarog'i zo'r ekan, unga ta'zim qilishim kerak ekan degan gap yo'q. Mana ko'rasiz, ukrainlarning jasoratini. Hech qo'rqayotgani yo'q, zarra qadar qo'rqayotgani yo'q. Bu dunyoda baribir o'lamiz deydi. Lekin bolalarimizga, bizning kelajagimizga yo'l ochib ketib o'laylik deydi. Shuning uchun boyagidek hech hali atom bombaga ham ehtiyoj yo'q. Mana atom bomba, mana shu. Agar shuni yaxshilab doim moylab tursangiz, shundan qo'rqadi bugun dunyo. Shuni o'tkirlashtiring. Mana yangi-yangi kashfiyotlar qilish kerak. Nima bugungacha masalan bizda nima kashfiyotlar qilindi dunyoda? Biz bugun to'g'ri so'kamiz, misol uchun yahudiylar deymiz, nasroniylar deydi, boshqa deydi. Shunaqangi bir odatimiz bor-da, mana shu illatdan qutulishimiz kerak. Birinchi navbatda o'zimizni o'ylashimiz kerak. Ya'ni nima kamchiliklarimiz bor? Tuzataylik, mana shu. Nima uchun qaloq bo'lib ketdik? Nega bu qadar maqtanamiz faqat Xorazmiy falonchi, Beruniy deymiz, ammo lekin o'zimiz bugun nimaga o'sha darajada emasmiz? Shu haqda o'ylaylik. U boshqalarni boshqalar tanqid qilaversin. Boshqalar bilan boshqalarda ishi bordir. Lekin biz nega o'zim oldin birinchi o'zimizni tiklab olaylik? Oyoqqa turib olaylik. Biz ham bir Facebook yarataylik. Biz ham bir nima yarataylik? Haligi kosmosga uchadigan O'zbek degan raketani yarataylik. Yoki O'zbek stansiyasini qurib qo'yaylik kosmosda. Ana undan keyin boshqalar tanqid qilsak arziydi. Hozir esa endi kecha mana shu darajada saviyamiz shu darajada. Kecha menga ana bittasi xat yozganki, aytayaptiki, izohda ham yozgan dedi buni. Nimaga siz deydi mana o'tirasiz Amerikada deydi, Amerika parassiz deydi. Nima uchun deydi bu so'z erkinligini Amerika shunday yopib qo'yganda so'zingizni aytmayapsiz. Davomda yozayaptiki, Rossiyada deydi mana YouTube'ni yopib qo'ydi. Mana sizga sizda Amerikangiz. Keyin menga bir jumla qilib yozib yubordim. YouTube'da Amerika yozganimi yopgan emas, YouTube'da Rossiya yopdi. Sizni informatsiyadan mahrum qilayotgan bugun Rossiya. Hali Rossiya sizni internetsiz qoldirishi mumkin umuman shu ketishda. Agar Rossiya o'zini deylik Putin shunaqa gaplari bor de sizda bo'lsa, boyagi internetdagi domenlarda nomlarni hammasini ruscha yozamiz, kelgusida rus internet qilamiz degan gaplari bor edi. Hozir deylik internetda dunyodan uzib qo'ysa Putin bilasizmi nima bo'ladi? O'zbekiston ham internetsiz qoladi. Mutlaq internetsiz qoladi.
Nafaqat O'zbekiston atrofidagilar ham. Chunki hammasi oson yo'l deb Rossiya orqali bog'lanmaganda. Boshqa yo'llarni o'rganmagan ham, qidirmagan ham mana shunday. Shuning uchun endi hozir bo'lishi ham mumkin, yaqin orada bo'lib qolishi ham mumkin. Aytib bo'lmaydi. Mana jinnining kallasida nima bor bilmaysiz. Yopib tashladik hamma nimalarni. Zelenskiy chiqib gapirgan ekan, ruslar eshitmasin deb hamma darrov farmon chiqardi, biror joyda bu narsa berilmasin deb. Shuning uchun ham menimcha o'sha O'zbekiston har bir tarmog'ini mustaqil qilish kerak. Internetda ham bugun O'zbekistonda mustaqillik kerak. Har bir sohada. Qachonki har bir sohada mustaqil bo'lsak, ana shunda xo'jayin bo'lamiz. Ana shunda o'z yerimizni qadriga yetamiz, ana shunda o'z vatanimizni qadriga yetamiz. Xo'p, mardikor bo'lib chetlarda yurar ekanmiz, bu vatan faqat hali qarindoshlarning ko'rinishidan, siymosidan iborat bo'lib qoladi. Qachonki u vatanda turib erkinlikni, ozodlikni, yaxshilikni, hurriyatdan masalan his qilsangiz, ana unda siz haqiqiy vatanni sohib bo'lasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.